İsrailning orzusi Ben Gurion kanali. İsrailning G'azoga hujumlari bilan bir vaqtda 1960-yillarda Suvaj kanaliga muqobil sifatida ilk bor taklif qilingan Ben Gurion kanali loyihasi muhokamalar markaziga aylandi. Xo'sh, bu kanal loyihasining o'zi nima? U qachon paydo bo'lgan? Uni amalga oshirish mumkinmi? İsrail qamal ostidagi G'azo sektoriga hujumlarini davom ettirar ekan, uzoq vaqtdan beri muhokama qilib kelinayotgan Ben Gurion kanali loyihasi yana kun tartibiga qaytdi. İsrail davlati asoschisi David Ben Gurion nomi bilan atalgan va 1960-yillar oxirida ishlab chiqilgan kanal loyihasi Yevropa va Osiyoni bog'lovchi asosiy yuk tashish yo'li bo'lmish Suvaj kanaliga muqobil bo'lishni maqsad qilgan. Loyiha ortida turgan motivni tushunish uchun Suvaj kanali 1956-yildagi uchlik Britaniya, Fransiya va Isroil hujumi hamda kanalning yopilishi bilan jahon savdosida yuz berishi mumkin bo'lgan favqulodda o'zgarishlarni o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Shunga qaramay, G'azoda sodir bo'layotgan xunrezliklar bilan bu loyiha o'rtasidagi bog'liqlik ko'plab mutaxassislar tomonidan tez-tez tilga olinmoqda. Endi kanal nomini olgan David Ben Guriondan boshlab tafsilotlarga o'tamiz. Ben Gurion kim? David Ben Gurion 1886-yilda tug'ilib, 1973-yilda vafot etgan. Isroilning asoschisi sifatida tanilgan polshalik mashhur sionistlar yetakchisi Ben Gurion sionist jangarilarga falastinliklarning ommaviy ravishda o'z yerlaridan quvib chiqarish, ko'nmaganlarni esa qirib tashlash haqida topshiriq bergan va butun dunyodagi yahudiy muhojirlarning Falastinga oqib kelishi uchun sharoit yaratgan sionistlar rahnamosi sifatida mashhur. 1948-yilda Isroil davlati tashkil etilganini e'lon qilgan Ben Gurion Isroilning birinchi bosh vaziri bo'ldi. Ben Gurion kanali qanday loyiha? Ben Gurion kanali deb nomlangan loyiha Aqaba ko'rfazini O'rta Yer dengizi bilan bog'lashni ko'zda tutadi. Loyiha birinchi marta 1800-yillarning o'rtalarida Angliya tomonidan Hindistonga muqobil yo'l orqali yetib borish maqsadida ilgari surilgan. Biroq davrning texnologik imkonlari loyihani amalga oshirishga yo'l bermagan. 1963-yilda Suvaj kanali milliylashtirilganidan keyin loyiha AQSh tomonidan yana bir bor ko'tarildi. Bu safar loyiha Janubiy Isroilda, Misr va Iordaniya yaqinida joylashgan Najaf cho'li bo'ylab yadroviy portlatishlar orqali dengiz sathi bilan teng balandlikdagi kanal qurilishiga aylantirildi. O'sha paytda 575 milliard dollarga tushishi bashorat qilingan loyiha Arab davlatlarining katta qarshiligiga sabab bo'ladi degan fikr bilan yana to'xtatildi. 2020-yil 13 avgustda AQSh prezidenti Donald Trump vositachiligida Birlashgan Arab Amirliklari bilan Isroil o'rtasida Ibrohim kelishuvi sifatida tanilgan tinchlik bitimining imzolanishi loyihani yana kun tartibiga qaytardi. O'shanda hatto loyiha 2021 yilda boshlanishi aytilgan edi. Biroq hozirgacha loyiha bo'yicha aniq qadamlar qo'yilgani yo'q. Nega Isroil loyihani taklif qilmoqda? 1888-yilda o'sha davrdagi Yevropaning yirik davlatlari tomonidan imzolangan xalqaro Istanbul shartnomasi bilan urush va tinchlik davrida Suvaj kanali orqali barcha kemalarning bepul o'tishi kafolatlangan. Biroq 1956-yilda Misr prezidenti Jamol Abdul Nosirning Suvaj kanalini milliylashtirishi, 1948-yilda Isroilning tashkil topishi va Nakba nomi bilan tarixga kirgan falastinliklarning zo'ravonlik bilan ko'chirilishi ortidan kanal bir necha bor yopilgan. 1948-yildan 1950-yilgacha Misr Isroil kemalarining kanalga kirishini to'sib qo'yish orqali uning Afrika va Osiyo bilan savdo aloqalariga ta'sir qildi va Fors ko'rfazi mintaqasidan neft import qilish imkoniyatini cheklab qo'ydi. Suvaj kanali 1956-yilda Isroil, Angliya va Fransiya ittifoqi tomonidan kanal ustidan nazoratni qo'lga kiritib, Nosirni hokimiyatdan chetlatish niyatida barcha xalqaro kema qatnovlari uchun yopib qo'yildi. Kanalning yopilishi ayni paytda jahon savdosiga sezilarli va kutilmagan zarba berdi hamda global tijorat olamida tebranishlarga sabab bo'ldi. Suvaj kanaliga muqobil, ayniqsa G'arbning asosiy ittifoqchisi bo'lgan Isroil yurisdiktsiyasi ostidagi muqobil kanal qurilsa, Suvaj kanali va Tiran bo'g'ozining Misr tomonidan Isroil yoki uning ittifoqchilariga qarshi vosita sifatida foydalanish imkoniyati yo'qqa chiqadi. Iqtisodiy yutuqlar. Suvaj kanali Misr iqtisodiyoti uchun muhim ahamiyatga ega. Misr kanal orqali o'tadigan kemalardan yig'iladigan bojlardan katta daromad oladi. 2021 yilda Suvaj kanali orqali taxminan 20649 ta kema o'tdi. Bu 2020 yilga nisbatan 10% ga ko'pdir. 2022 yilda tranzit to'lovlaridan yillik daromad 8 milliard dollarni tashkil etdi.
Suvaysh kanali 2023 yil 30 iyunda tugagan moliyaviy yilda daromadi 904 milliard dollarni tashkil qilib, yangi rekord o'rnatdi. Kanal nafaqat Misrga to'g'ridan-to'g'ri daromad keltiradi, ayni paytda mamlakatga investitsiyalarni ham jalb qiladi, xizmat ko'rsatish va sanoatni rivojlantirishga turtki bo'ladi. Agar Ben Gurion kanali qurilsa, Suvaysh kanali bilan raqobatlashadi va Misr uchun katta moliyaviy xavf tug'diradi. Agar bu loyiha amalga oshirilsa, loyiha 193.3 kilometrlik Suvaysh kanalining deyarli 3dan 1 qismini tashkil qiladi va uni kim nazorat qilsa, global neft, g'alla va yuk tashish yo'nalishlarida nihoyatda muhim ta'sir kuchini qo'lga kiritadi. G'azo qirg'ini va kanal. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahuning ham orzusi bo'lgan va Suvaysga muqobil qurilishi rejalashtirilgan Ben Gurion kanali G'azo Ashkelon hududidan Qizil dengizgacha cho'ziladi. Isroilning g'azoliklarni majburiy ko'chirishi ham olib borayotgan urushining maqsadlaridan biri shu kanal ekani haqidagi da'voni kuchaytiradi. Chunki Isroil g'azoning shimolini odamlardan tozalar ekan, janubga tomon ko'chayotganlarni ham o'qqa tuta boshladi. Bu g'azoliklarning Sinay yarim oroliga surgun qilinishi haqidagi da'volar bilan birga o'qilganida kanal haqidagi taxminlarda jon borligi ayon bo'ladi. Mavzu bo'yicha mutaxassislar Isroil va AQSh bu loyihani amalga oshirish imkoniyatini ko'p yillardan beri kutayotganini ta'kidlamoqda. Xo'sh, Ben Gurion kanali uchun qulay vaziyat yuzaga keladimi? Yaqin kelajakda mintaqada sodir bo'ladigan voqealar bu savolga javob beradi.